Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlar, chorva ishqibozlar, qo'y ishqibozlarga mana unday qo'chqor do'stlarlar zo'r niyat keldi. Soni 75 ta kelgan, xudo xohlasa qo'chqor to'liq aralash. Mana so'g'lari ham o'ta ideal zo'ridan tikka tikkidan va chiroyli, unaqa hammasi ham chiroyli. Bayda qo'chqor to'liq aralash, xudo xohlasa bularda ham narxlar o'ta qulay. Hamma qo'ralarda qo'y to'la. Bular o'zimizni Qirg'iziston Bishkekdan kelgan qo'zi qo'chqorlar. Mono qo'chqorimiz, qora qo'chqorimiz oz tish. Semiz, xudo xohlasa bo'ylari 95 plus. Zot yo'nalishiga ham kelib turadi, xudo xohlasa hammasi. Yo'nalishdan bu qo'chqor to'liq deysizmi? Hammasidan o'zimizni toza qo'ylardan. Ular narxi 6,5 ming chekkan bor. Yo'qlik beramiz. Mana qorani o'zi yetgan bu. Qo'ylarimiz charcha bugun ertaman yetgan. Bularimiz xudo xohlasa ular ham kechqurun birda yetgan. Ertaman jinni olgan, sizlar keyin to'liq video qilib chiqarib beramiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, bittadan like bosib qo'yinglar. Narxlar ichidan oldin chiroyli qilib beramiz. Narxlar 3 million 600 dan kam bor. Sutga to'lgan qo'zilar. Yosh oylig'i 5-4 oylik. Hammasi sutga to'lgan variantida. Hammasi jini olingan. Ko'zga ko'rinib turgan qo'zi qo'chqorlar. Bunaqa bachkanasi yo'q juda. Quloq boshlari ham butun. Mana akalar. Qo'chqor bo'lib qolgan sovuqlar ham avgust, sentyabrlar oxirroq qo'chqor. Bizdan aketgan obunachilarimiz bir kattaroq kelib qoladi bitta mashina ichidan. Chiroyli qilib bo'g'oz tekshirib turgan ekan, bo'g'ozga chiqdi. Mana quloqlari hammasi butun. Qo'ylarimiz g'af charchoq. Ular narxlar 3,5 dan kam bor. Yo'lda beramiz. Ular 3 milliondan kam bor. Va jinoiy qilmayman, xudo xohlasa bittaga olamiz. Ekran betiga nomerlar qo'yib qo'yamiz, akalar bemalol aloqa. 3 milliondan xayr yo'q. Kanalimizga obuna qo'yinglar, eng arzoni bizda chiqadi. Xudo xohlasa narxlarni telefon qilib yana yozib beramiz. Birinchi qo'l bizda. Akalar, manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishloqida, o'qituvchilar qishloqida, xudo xohlasa doim bizda 24 soatga 7 qo'ya oladi. Aloqaga chiqib 24 soat telefonlarimiz ishlaydi.